Assalamualaikum Aziz hamkorlar, aziz opa singillar, Atomi kompaniyasining a'zochilari. Mana yurtimizga kuz fasli ham kirib kelib, havolar anchagina sovuq tushib qoldi. Mana hozir tezlikda sovuq tushganligi uchun juda ko'pchilik yo'tal, temperatura qilishyapti, gripp bo'lishyapti. Xuddi mana shu paytda aptekani ximikat dorilardan emas, Atomi kompaniyasining o'sha tabiiy batlari biodabavkalarni sizlarga tavsiya qilgan bo'lardim. Gripp mavsumida bizga aynan mana shu xemafin mahsulotimiz bilan vitamin C judayam az qotmoqda. Mana bu mahsulotlarni sizlarga tavsiya qilgan bo'lardim. Xemafin mahsulotimiz o'sha immunitetimizni judayam yaxshi ko'tarib beradi. Immunitetimiz baland bo'lgandan keyin albatta kasallikni osongina yenga olamiz. Vitamin C o'sha ishtahani ochadi, qonlarimizni suyultirib beradi. Pandemiya davrida gripp asta bo'lishimiz mumkin emas. Shuning uchun men sizlarga xemafin va vitamin C'ni tavsiya qilaman.